Assalomu alaykum do'stlar. Kanalga xush kelibsiz. Bugun Moskva shahridaman. Moskvada juda ham ko'p qor yog'di. Ko'ryapsizlar. Hamma yoq oppoq. Juda ham chiroyli manzara. Hozir ko'chadan qaytyapman uyga. Kvartiraga. Ko'rishlaringiz mumkin. Yaqin bir hafta qor yog'di. Ko'ryapsizlar qorning qalinligini. Hatto mashinalar ham qor bosib qolgan. Mana hozir sal yana yaxshi ko'rish uchun, yaqin ko'rish uchun. Agarda video yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Yoqmagan bo'lsa, dislike bosing. Sizlar bilan Jahongir Jamoliddinov bo'ldim.